Manya tüy attın dükkanı. Tüya bak. Dönüp taşınca dönüp. Yıkma. Aleyküm. Katta oldu lan. Bu cücelerdi. Lan üstü blogger olar iş gibi. Size kızık oldu. Bir oda konu. Hareket kılın. Kirin. Saat egen kaşını olamız. Bittersin. Skoş düşünü yapıştıramız da. Cırt et dört olamız. Tüllerini vakti de bir şey yap. Ne için bilen tüller şey yap? Sır bulmasın. Bir donası diye. Deme üç günde ne için bulmadı? 3 günlük 250 mi? Üyde oturup. Hem maladeyiz, zor köyken. Biz gelmeyiz, o maşınakı iş, YouTube toktayken. Cem bana maytafon koymaya yaptı. Zaten bana naklekesini yapıştır yapsınlar üstüne. Tiki yapsın mı? Ha? Gap yok. Hani çıralı kovapsınlar. Tiki maşını es kattı. Bağda. Düşen bana bu arada çevirçilik. Ha? Ha? Ölsün. Aytım. Ne şey yapacağım şimdi yok. Ha, yok. Ha, ben bağladım. Bu materyaller. Rahim Can cevabı. Hayır Can. Ne o şey çiğir dolu da. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli qadirdonlar, hurmatli Oxun vlog kanalini ashaddiy bo'lgan muxlislari barchalarga yana bir bor assalomu alaykum azizlar, kuningizlar xayrli bo'lsin. Musofirda yurgan aka-ukalar, opa-singillar, tanjonlaring sog' bo'lsin hammalaring. Bugun men to'g'risi ko'zlarimga yosh keladi shetga kelsam. Irodani orzusi, garajdagi oila, Fahriddin. Ya'ni progressga keldim. Bugun bir kelib xabar olib ketay. Ana kuni tuya sutiga borgan kunim bir obunachi kelgan ekan, davolangani Toshkentdan xolamiz hamda umr yo'ldoshlari akamiz birgalikda kelgan ekan. Shu niyat qilib qo'ygan ekanlar. Shu mana shu progressda bo'lgan videolar ko'rib, shu ihsonim bor deb niyat qilib qo'ygan ekanlar, shu suvga ihson berib yuborgandilar. Yerga qorakamga ihson tashlagani kelsam, mana hozir jimjit, hech kim yo'q. Tinchlik. U nariyoqda uylar ham, shu mana shkatulkalarigacha bitib bo'pti. O'sha ihsonni berib ketay deb kelgandim. Hech kim ko'rinmayapti. Bugun bozor hamma dam olyapti, shekilli. Undan tashqari bir duo talab akamiz bordi, Qurshid akam. Shu men Hindistonga ketyotib, aeroportda Asxonga eslasalaring $50 pul topshirgandim. Uni ham suvga berib qo'ying degandim. Shu Asxon Alloh rozi bo'lsin, Dilyorbek ukamiz bilan kelib, aynan ana shu $50 qora akamga berib ketgan ekanlar. Shu $50 u aka $200 pul chiqargandilar. $100 Madinaxonga, $50 Umarshohga, $50 suvga chiqargandilar. Undan keyin shu akamizni bir chiroyli duo qildirib qo'ydim. Men o'zim niyat qilgandim. Ana shu bugun kecha o'sha tuya sutida ihson bergan opamiz $100 $100,000 so'm suv uchun ihson chiqargan opamizni hamda shu $50 suvga pul chiqargan Qurshid akamni duo qildirib qo'yib kelgandim, lekin hiç kim yok eken, hazır yaklaşamız. Assalamu aleyküm. Çalgıp oldum. Kadırdanım geldi. Saat eken. Mahalle kemdiydi. Kalesiz eke. Ben canlarım sağ mı, var mı? Hindistan'da gidi yok. Siz eke. Sağolunlar. Siz bolla. Rahmet. Yaxşı mı? Prarabak. Siz iyi misiniz? Siz aka. Ha, yaxshi. Bir kun yozdingiz premyerada xursand bo'ldim. Ko'p yozamanmi? Ya ko'p kiraman. Tinchmisiz aka? Xolamlar hamma tinchmi? Yaxshi rahmat. Nima gaplar? Ko'rinishmaydi boshliqlar. Qo'yanlari uydami? Nima, doktor ketdi. Qoragamchi kelyaptimi? Men ham ko'rishgan yo'q, nima anchadan. Siz ham ishlar boshlandi-da. Dalada ishlar. O'zi tinchmi aka? Ha, mana o'shanga bir opaxon suvga ihson berib yubordi. O'shani
bugün vaxt topib qoluvdi, berib ketaydi, kelaverdi. O'zi tinchmi aka? Yaxshi. Bizlar yuribmiz. Qalay bo'ldi Hindistonda? O'ynab, kulib borib keldik-da. Yaxshi. Kechirsiz aka. Yaxshi. Bizga nima xizmat aka? Ey, so'mosiz bo'ldi. Bu masenda shu lola opamga berib ketaveraman-da, bari qora akam kelib qolsalar, berib beringlar. Duo qildirib beraman. O'sha niyat qilib qo'ygan ekan, ancha oldim. O'sha bu Toshkentdan tuya sutiga davolangan kelishgan ekan. O'sha niyat qilgan edim. Shunga oz bo'lsa ham borib berib qo'ysangiz degan edim. Bari nima xo'sh tog'a bilan haligi akaning uyi, ma'lumda akaning uyiga kelib bada qilayotgan ekan. Omonat. O'shanga berib qo'yay deb kelaverdim. Qalay? Yaxshi. Ba'zi uylar ham bitib qopdi-ya. Pollari bitdi hammasini. To'g'ri. İkitasiga eshik ham qo'yishdi. Bittasini patrullar ham bo'ldi. Hammasini patrullar bo'lganmi? Anaqa oldilar, tunka bunlar ham bittasiniki bo'ldi. Tez kunda kelarganda xudo. O'sha narigini boshlaymiz deganda yomg'ir yog'organ, shu bilan qolishdi. Bu yomg'ir ham rossa erizdi. Mana tilar boq qilib qo'yishdi mana hozir hozir ko'rsataman. Batga men meva ekishdimi? Kilo sotdi-yu, kilo ekdimi? Zo'r bo'libdi-yu. Mana giloslar gullabdi o'zi mana kurtaylab. Shoptolimi bu? Shoptolim. Oma toshli yerlar ekan a? Gilos aytaveradi. Batla, o'tinlar qilib olib kirishyaptimi? Mana shu bog'dan tutaganimni, mana shu olib kirib ketinglar, ikki joyga bo'lib beraman. Toshiyat, bittasi gilos, bittasi o'zingiz, bittasi bodam zo'r. Aka, sovpni tayda qolibsiz o'mi? Sovpni. Voy, sizni bog'ingizdan chiqqan o'tinlarda? Nari gilos zordan chiqdi, bu mayti gilos zordan, bu nari gilos zordiki. Shoptoli bilan. Bizneslar qalay bo'lyapti, bizneslar? Bizneslar to'xtatishgan, yo'q, hayash. Yurib ketdimi bizneslar? To'xtadi, mashina chiqdi. Uy, uyda. Rodalar. Manga tuya attım deb chirib, tuya qayerda tashinda turibdi? Yo'q-ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, gibirchalar katta bo'lib qopti. Mana sizlar, o'sha xalq bilan birgalikda mana shu qurib irodani orzusini amalga oshirishga sabab bo'lgan uy mana azizlar. Aynan mana shu. Mana bizneslarni ko'ryapsizlar. Nima zo'r qaray? Ixa. Mana. Hozir o'tinlar qilishdi. Assalomu alaykum. Bormisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Mincha chiroyli qilib yubordilar, ne'batlarda. Gullar ekan. Tuzingmi sopi? O'tiribsizlarmi? Rahmat Xudoga shukr. Iroda qizim, bormisiz? Yuribsizmi? Tinchmisiz? Qayerdan topdilar anaqa jo'jalarni? Qalaysiz sopi? Yaxshi, rahmat. Charchamay, qiynalmasdan o'tiribsizlarmi? Hamma og'ziga tushib ketgandi. Ko'rib turdim Hindistonda turib, shlankilarda arg'amchi o'ynaganlaringni. Simalaylar qalay o'tdi? Yaxshi, simalaylar ham yaxshi o'tkazdi. Olib qo'ydingizmi menga ham simalay? Qolmadi. Obunachilar ko'rdilaringmi? Hech kim simalay olib qo'ymayapti menga. Kelgandan beri simalay yelalganim yo'q. Xo'p, buni qaranglar. Qatta oldilar, bu jo'jalardi. Anisi bloger bo'ladi shekilli. Shu qiziq qoldi. Ha, yaxshi. Chiroyli qilib tashlabsiz mana gullar ekan. O'tinlar bosibsizlar. Uyga kiring. Xudoga shukr. Yo'q, sekin qaytamiz biz ham. Hatto suvga ehson bor edi, o'shani berib ketaydi. Bugun yo'lim tushdi, o'shanga qarab kelyapti uni. Ha, yaxshi, do'stlar yaxshimisiz? Qizlar o'qish yaxshimi? O'qishyapti. Qalay dadaxon? O'qib turibsizmi? Va'da bergan sizga? Ha, keling yana. Men chunki va'da berganda bu hamshira bo'laman. Xalatlar olib qo'ygan. Hamshira chevar bo'ladi. Sen bumi? Hamshira chevar. Men uyat kelmadim. Bitta qoshdi yuraman. Nimaga bormasdan? Mana o'qishga kirsang bitta qoshini olib tashla. Nima? Repetitorga bormasdan o'qishga kirsang bitta qoshimni yuraman degan.
Tasavvur qilinglar, bitta qotsiz odam. Ateleman kirish soat ekan ko'raylikka. Bormaydi, ashu maktabda o'qib yurib kirgindidan. Irodaxon, harakat qiling, kiring, ashu soat ekan qoshini olamiz. Bittasini. Siz ko'chni shuni yopishtiramizda. Jirtta etib tortib olamiz. Chiqib ketadi, to'g'rimi obunachilar? Ya, lekin harakat qiling. Ali, mana qisi qiziqatdi. Chevarlikni ham to'xtatmayin. Bizneslar qalay bo'lyapti, opa? Nechtaga olib chiqdilaring? 500 ta, 500 ta. Yaxshi. Boshida nechta bilan boshladilaring? 50 ta bilan. 50 ta bilan boshladilaring. Hozir batta nechta bor? Hozir harakat qilsak 3 kunda tugatib beryapmiz 500 tani. 500 tani 3 kunda tugatib beryapmiz. Pullarni vaqtida berishyapti. Nechi bilan to'lashyapti? Sir bo'lmasa. 500. Bir donasiga. Demak, 3 kunda nechi pul bo'ladi? 250. 3 kunlik 250 mi? Uyda o'tirib. E, maladiz, zo'rku aka. Bizga ham yo'q mashinaqa ish, yutib to'xtagan. Biz ham qilaveramiz, hozir mana lavashni ishlab yuribman-da bekorga ham. Xamir qilyapman. Kecha lavash xonada turganing nima? Ya, ko'rdingizmi aka, formada ishlab yuribman-mi? Endi yutib to'xtadi-da. E, lekin zo'r, qo'llaring dard ko'rmasin, juda chiroyli, sifatli. Mana GM'ning mashinalaridan yaxshi chiqyapti-ku. GM mana maytafon qo'ymayapti. Zato mana naklekasini yopishtiryapsizlar sizlar. Sizlar ham biz nakleka chiqaraveringlar, tayyor zavod maytafonsiz chiqarib turganda. Lekin chiroyli. Upakovkani ham o'zlaring qilasizlar. Shunday qilib qo'yiladi-da. Mana bizda mana tayyor bo'lsalar. Tayyor xomashyo. Bu yerda mana gatovisi. Bo'ldi bo'ldi, hozir na bir qator aylaning, sog'indim mana hammatlarni. Qancha bo'ldi? Yaxshi uyni chiroyli saqlabsizlar. Maladiz. Ko'stemasin. Haqiqatdan ham azlar mana ehsonlar joyiga yetib kelganini mana guvohi bo'lyapsizlar. Ozoda, pokiza, hamma yo'q chiroyli holatda mana gullarni ekib, mana o'zini uchun, ertaga g'amini yeyish uchun mana o'tinlar. Endi shetda ham savol tug'ilishi mumkin. Nimaga roparaga o'tin terib qo'yibdi deganda, endi boshqa joy yo'q azizlar. Endi o'shnaqa savol beradigan odamlarga, ani orqaga o'g'li o'tib boqqa bosib qo'yadi desa, ertaga urib ketsa shu yozgan odam kelib qidirishi bermaydi o'g'rini. Endi imkoniyat qildi, maladiz. Shunchalik imkoniyat qilib uyga olib kirib, shunchalik o'tin bosibdi, o'zini g'amini yebdi. U maladiz. Bu harakatdan dalolat. Endi batta boshqa joyi yo'q o'tin bekitgani. O'shancha hali ayrim negativ yozadiganlar, iltimos qilardim, sal o'ylab yozishlaringni. Chunki mana uyni maydonini ko'ryapsizlar. Uy mana o'sha holatda, chiroyli holatda saqlashyapti. Mana uyni ichini ham ko'rsatib, qiziqadiganlar ham bor-da. Mana azizlar, chiroyli. Mana keladigan mehmonlarni kutib olish uchun tayyor. Ya, bu yoqqa mayli endi. Qalay tikuv mashinalari tikyaptilarmi? Ko'kimiz endi yaxshi bo'ldi. Tikyapsizmi? Ha? E, gap yo'q. Mana chiroyli qilyapsizlar. Tikuv mashinangiz qayerda? Qayerda? Bozoringizda. E, bat ustaxona qildilaringmi? E, maladiz. Mana azizlar, hamma yo'q. Endi bu tartibsizlik, bu mashinachalar xolos, begona narsa yo'q. Chunki batta uydan chiqmasdan o'tirib mana tirichilik qilishyapti. Chevarchilik ham bo'layaptimi? Tikyaptimi chevarchilik? Dushanbadan boradi chevarchilik. Ha. Ha. O'lsin. Aytdim. Nigora xonim, bu boshida ham chiqmagan. Mana eshikni yopyaptilar. Lekin jo'jalaringizga mazza qildim. Buni zot qanaqa? Bu ajoyib. Bu aka shunaqa tug'ilganmi yo rangi bo'yashganmi? Namangan sotib oladi. Yetdi edi bu. Ishqiyotchilik ko'pchilik bolasi oladi-da. Ha, qiziqar. Ha, bo'p. Yaxshi o'tirgan bo'lsalaring, xursand bo'ldim ko'rib. To'kla o'g'nalibdi. Ha, tanjonlaring sog' bo'lsin. Qiynalmayapsizlarmi? Yo'q, xudoga shukr. Mayli. Siz o'qinglar, qizingiz va'da bergan so'ng. Men unaqa kam kelmayman-da. E, kam kelaman-da.
adashib ketdi. Kam kelaman o'sha bitta kelganda ona hammasini so'rab olamanda keyin. Chunki boshida va'da bergansiz-da. Doktor yoki chevar bo'lishingiz kerak. Endi seshanbadan chevarga boradi. Kecha chevar ham Qorakamga telefon qilgan ekan. Hali xola. Mana eslasangiz, u har kimga ham emas, Mag'lundan bitta xola kelib, polni kafillikda olgan. O'zim o'qitaman, o'zim chevar qilaman. Boring, o'sha imkoniyatdan foydalanib qoling. Bo'ptimi qizing? O'qishlar 5 a, 2 tikki necha? 4 4 chi. Ey, gap yo'q. 4 4 16 bo'ladi. Ana, biz bunga ishonib yuribmiz, ey. Chevarga matematika nima kerak, bording? Chevarga. Yaxshi, gap yo'q. Lola opamlar ham o'tirishibdimi? Faxriddinda ketib qopti doktorga. Yo, indamay. Sekin kiram. Ishora. Ishora yaptimi? Voy, duo qilib qo'yinglar sizlar. Alloh dardlarga shifo bersin. Ye, ko'priklarni ham qo'yib olibsiz vatga. Mana, azizlar, biz yo'g'idi mana u. Biz bu yerda ishlaganimizda mana shu narsa yo'g'idi. Mana ko'priklar. Ko'priklarni qilishibdi chiroyli qilib, mana az bizdan. Bu taxtadan emas, boshqa narsadan emas, mustahkam mana. Azizlar, yana hali qopga ko'z tushib, boshqa emasmi? To'g'risimi aka? O'zi veshni bo'pti-da. Mashina olsangiz bemalol, ha? Qochib ketdi bittasi. Mashina olsangiz bemalol kirib ketaveradi ham bo'pti-da. Lekin ana maqtanishga kirib qolmasin u. Darvoza chiroyli chiqqan ekan-a. Yomg'ir yog'ib, sangilot chiroyli. Lekin ko'z tegmasin. Ota bustaqa bergan. Chotki qilib mana. Chiroyli, hamma yog'imiz chiroyli, xudoga shukr. Yaxshida xursand bo'lib yashayotgan bo'lsalaring bo'ldi, opa. Qorovullar yo'q, uni orqasida. Uni sot ekan qorovullar. Aytib qo'ydingizmi? Sekin kirib, ularga ham salom alik qilib qo'y endi. Mana yana bir tadbirkorning uyiga kirib kelyapmiz, azizlar. Ular mahallada jem ochib olgan. Kim hozir birinchi o'rinda? Qadirdim bilan ikkovimiz Lolaxon o'rtada hozir. Yo'q. Ya assalomu alaykum. Lola opa, tuzingmisiz? Sog'lar, yaxshimi, tinchmisiz? Bobo toy. Qalaysiz? Sog'liklar yaxshimi? Rahmat. Ha, biznesmen. Mashinalar ishlab chiqaryapsiz? Bobo toy. Tinchmisiz? Qalaysiz? Tinchmisiz? O'tiribsizlar? Tinchmisizlar? Rahmat, xudoga shukr. Qalay? Tinchmisizlar? O'tiribsizlarmi? Ha, bugun bir Haylani borib kelay, ko'rib kelay deb. Ziyoratingiz qabul bo'ldi. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, bo'lganim uchun. Ha, rahmat. Kelgan endi baribir bu mahallani hali nimasi, siz kastrimi? Kim bo'lsa sizga uchraydi. O'shanga o'sha yerda Toshkentlik bir opa deysiz, Qorakam deb bo'lsa. Toshkentlik bir opa tuyo sutiga kelgan ekan, niyat qilib qo'ygan ekan suvga. Keyin u Azizxon bilan Dilyorga kelib ketdimi? Yo'q, men Hindistonga ketgan edim. Yo, kelib ketishgan ekan, ko'rdilaringmi, ko'rmadilaringmi? O'sha videosini ham ko'rdim. 50 dollar bir Amerikadan akamiz suvga ehson qilib olgan edim. O'sha ekovlarni chiroyli qilib duo qilib qo'yishadi. O'shani endi hozir kelsam yo'q ekanlar, kelyaptilar o'zlar. Ketib qolsalar shu Toshkent opani suvga ehsonlar. O'zlaring tinchmi? Yaxshi, xudoga shukr. Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Qoyaqtam avvaldi. Ana dugonalar turishibdi. Assalomu alaykum. Qaysi biri endi aktiv biznesmenlar? Hamma bir xil. Solib yotibsizlar. Ha? Qilyapti. Nechta chiqaryapsizlar? Har xil. Kecha kechpayt keluvdi. 100 ta ipladik. Ular kecha bizdan
Rahimjon chi? Rahimjon ham qilyapti, qatiryapti. Qaray, novoslar bayladizmi? Ha? Quyonlarni bayladim. Qani, ko'rsating-chi bir. O tuvaylarni ham boplab qo'yibsizlar, chiroyli qilib. Gullar ekib. Yexe, biznes boshlanibdi-ku, ha? Ana. Bu hali parodali quyonlardanmi? Ha. Ha? Katta bo'lib ketadi. Ha. Buni jigarim bitta narsasini o'ylamabsiz-da siz. Tayiga setka qo'ydingizmi? Qayerda setdan o'ylanim yo'qdan. U ko'lab kirib ketib, keyin yurasiz bog'ma-bog' qidirib qo'yasiz. Qolasini ashdan o'myapti. O'ylatdan o'ylamayapti. Yo, tushundim. Bu ko'lab ketaveradi xon narsada. Hozir ko'lab chiqib ketadi-da, yo qaysidir qo'shninikida chiqib, ekin tekiniga zarar yetkazadi, yo bo'lmasa ketadi bir yoqlarga qidirib yurasiz. Ya shepirni qo'yuvdik, shepir taydan ham ko'rlab ortdi. Yo, uning uchun setka qilish kerak-da, bunaqa tayiga setka qilib turib, mana buni ushlab turing, men sizga o'rgataman hozir. Mana to'rburcha bo'lsa, ha? Mana bu ko'ylaysiz. Ko'ylab turpoqda olib, setka qo'yish kerak, yo beton qo'yish kerak tayiga. Keyin turpoq tashlasangiz, u o'sha o'ziga uya qilib ko'ylab kiradi-da, ag'dan betonda yo setkani teshib o'tib keta olmaydi. Keyin yashiradi, o'sha kavakka kiradi, qaytib chiqadi, o'sha qafasni ichida bo'ladi. Bo'lmasa buni qafasda saqlash kerak. Chunki ertaga siz harakat qilib, buni qilib boqqaningiz bilan u chiqadi-da, yo'q, ha, men baqdaman. Hurmatli obunachilar, Rahimjon jiddiy hozir. Hayajonda o'sha yerda olib yotibdi. Keyin ketadi anaqa quyon. Qo'nalarda tug'adi. Keyin bolasini qidirib yurasiz yertaydan. Hali kelgan bunaqa qo'yib ber, ayam bunaqa qo'yib bering deysiz hali. Mina qidirishadi-ku. Qatta quyonim bolasi yurib ekanini bog'ma bog' yuraverasiz keyin. Lekin baladek zo'r. Bu ham zo'r narsa. Agar yo'liga qo'yib olsangiz. Kitobnacha akamiz olib kelib berdilar. Keyin hali naqa qilib yurmayman, hu deb. Hayolsiz. Ha, ajoyib hayolparast. Xullas mana holatlar, azizlar, mana ko'chatlar ekishibdi, mana kurtaklab ko'chatlar. Nima meva ekdilaring? Ha, ha. Shoptan yosh. Yo, siz turavering, men o'zim og'ini harakatini qilaveraman. Uzr so'rayman, operator qilib qo'ydim. Mana qilib yuribman. Gilos shoptoli. Gilos shoptoli, o'rik, olma. Ha. Hamma narsa, ha, ha, ko'cha tashqarida ham. Ko'rdim, tashqarini ham chiroyli qilib boqib qo'ydim. Yana bitta haydab nima qilib yuborish kerak? Traktorni poylayapsiz. Ha, ish qilib yaxshimisizlar o'zlaringiz? Hayot o'tayaptimi? Xursandmisizlar? Ishlab yuribsizlarmi o'zlaringiz? Ha, shu sami gramda. Birinchi o'rinda biz obunachilarga ham, bizni ko'rib turgan yurtdoshlarga ham, mana shu yerda o'tirgan bitta siz biz hammalaringni xursandchiliklaring, shu hammani xursandchiliklari. Rahmat. Mana o'sha shu sabab qaranglar azizlar, 100 ming so'm sabab mana kelib ko'rishdim bular bilan. Mana ko'ryapsizlar, xursand juda ham oilalar. Shavatlar band bo'ldi. Ha, o'tkazib ketgan. Nima yo'q? Shavatlar band bo'ldi. Ha, aytishdi Svet, o'g'ini olibdi. Ha, balalar bo'ldi. Yaxshi, hammasi zo'r bo'lsin. Shunday gaplar azizlar, holatlarni mana o'zlaringiz ko'ryapsizlar, hammasi yaxshi, mana oilalar tadbirkorlikni davom ettirishyapti. Keyin kundan-kunga mana biznes rivojlanyapti. Ahmillar kechiraysan, doktorga ketishdi. Doktorga ketishgan. Yo'q ekan. Elchini olishyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar. E'tiborchi rahmat hammaga, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Allohga omonat qilinglar. Xudo xolasa mana omonatlarni o'z egalariga topshirdim. Xudo xolasa Lolaxonapaga biz 100% ishonamiz, chunki shu kungacha har bitta kelgan bloger Lolapamga uchrab, Lolapam, mana ehson bor. Falonchiga berib qo'yasiz, mana bu ehson bor, falonchiga berib qo'yasiz dedi. Shu kungacha ham ehsonlarni o'z vaqtida topshirganlar. Xudo xolasa mana suvga qilingan ehsonni ham qoragamga topshirib, duolarni qildirib qo'yadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr deymiz. Biz esa endi videodan keyin mana shu baxtli oilalar bilan suhbatda davom ettiramiz. Ko'rishguncha xayr.